Vodiydan yo'llangan reportaj bilan davom etamiz. Obod qishloq davlat dasturiga asosan 2022-yilda Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanidagi 2 Qorayantoq va Kichik Kinigas mahalla fuqarolar yig'inlarida rekonstruksiya va modernizatsiya ishlarini amalga oshirish rejalashtirilgan. Jami bo'lib 5.6 km tarmoq rekonstruksiya qilindi. Qo'shimcha 4 transformator punkti o'rnatilib, ishga tushiriladi. Aynı gün geçe har ikkala mahallada loyiha ishlari bajarilib, temir beton tayanchlari o'rnatish ishlari olib borilmoqda. Bu o'zgarishlar esa aholi tomonidan katta quvonch bilan qarshi olinayotgani sir emas. Mavzuni muxbirimiz Muhayyo Melqo'ziyeva davom ettiradi. Ayni damda Uchko'prik tumanining eng chekka hududlaridan biri sanalgan Qorayantoq mahalla fuqarolar yig'inidamiz. Ushbu hududga dastlab 1968-yilda elektr tarmog'i tortilgan bo'lib, oradan o'tgan 54 yil mobaynida ushbu tarmoq ma'nan eskirgan edi. Yurtimizda amalga oshirilayotgan obod qishloq, obod mahalla davlat dasturi tarovati ayni kunlarda ushbu mahallada ham kezmoqda. Elektr ta'minotini yaxshilash maqsadida bu yerda yangilash va modernizatsiya qilish ishlari boshlab yuborilgan. Dastlab bo'lganda shu qishloqda bir yerda xirmonda divizor bo'lgan ishlatilgan. Ertalab kechqurun soat shomda ulasa 11 lar o'chirib qo'ygan. So'ngra esa qishloqqa elektr tarmog'i keltirildi. Dastlab bu yerda xo'jaliklar soni 100 taga yaqin bo'lgan. Aholi sonining ortishi hisobiga ularning soni 500 taga yetgan. Bu esa elektr tarmog'ida muammolarni keltirib chiqargan. Nuroniylarning so'zlariga ko'ra, mahallaning bir ko'chasida 120 volt kuchlanish bo'lsa, yana birida 100 volt kuchlanish bor. Bu esa o'z-o'zidan iste'molchilarning haqli e'tiroziga sabab bo'lib kelayotgan edi. Endi mana qilinayotgan ishlardan keyin hamma xo'jaliklarda shu 220 ta'minlansa kerak. Hozir kunda Qorayantoq mahalla fuqarolar yig'inida jami 70 ta temir beton tayanchlar o'rnatdik hamda 500 metr siprudlarni tortishlarni olib boryapmiz. Obod qishloq davlat dasturini to'liq bajarish uchun Qorayantoq va Kichik Kinagas mahalla fuqarolar yig'iniga 280 ta temir beton tayanchlar o'rnatilishi, 0.4 kilovoltli tarmoq tortilishi ko'zda tutilgan. Bu esa mahalla ahli intiqlik bilan kutayotgan nurafshon kunlarga oz fursatlar qoldi deganidir. Bugun Muhayyo Melqo'ziyeva, Ilhom Rahmonov, Farg'ona.